Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizani kuzatib borayotganlar. Bugungi обзор imizda reklama. Uy joy egalarini telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bu joyga qiziqadiganlar to'g'ridan to'g'ri uy egasiga aloqaga chiqishinglar mumkin. 8 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 700 kvadrat, xonalarni soni 11 ta. Video обзор i ko'cha tarafdan boshladik. Shunaqa keng ko'cha, asfalt qilingan va kommunikatsiyalardan muammosi yo'q. Joylashgan manzili Uchtepa rayon, Izza. Ko'cha tarafdan mana shunaqa fasad ko'rinishiga ega bo'lgan imorat ko'tarilgan. Ikkita darvozasi bor, bittasi hovliga kirish uchun alohida darvoza va o'ng tarafimizda закрытый garajga kirish uchun yana alohida darvoza qilingan. Yaxshi, mustahkam, sifatli qilib qurilgan uylardan bittasi. Demak, darvoza orqali hovliga kirib kelyapmiz. Bu joyda навес qilingan, ikkita katta mashina sig'adiganlik joy ajratilgan. O'ng tarafimizda bitta xona tushgan. Размер i uzunasiga 10 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Xonadon egalari bu xonani бильярдный sifatida foydalanish uchun mo'ljallashgan ekan. Bu eshik orqali hozir uy ichiga kiramiz. Demak, hovlida, yer uchastkasida ikkita imorat ko'tarilgan. Bittasi to'g'rida, mana ko'rib turganinglar, bu hovlini etagida joylashgan. O'rtada basseyn bor, kattagina joy зеленый zona uchun ajratilgan, chiroyli manzarali daraxtlar ekib qo'yilgan. Ko'rsatayotgan binoyimizni ichida 5 ta xonasi bor. Bu joyda terrasa qismi, hozir bu joylarga ham chiqib to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Yaxshi, xotirjam, tinch mahallada joylashgan 8 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy. Demak, bu tarafda yana bitta xonasi bor. 12 metrga 5 metr bo'lib tushgan. Xonani размер i кладовка sifatida foydalanish uchun mo'ljallangan. Demak, hovlini etagida joylashgan imoratni ichiga kiramiz. Hozir o'ng tarafdagi asosiy binoni ichiga kiryapmiz. Demak, zina orqali ikkinchi etajga ko'tarilamiz. Zinani tagida котельный joylashgan imoratni bu qismi uchun. Ikkinchi qavatga ko'tarildik. Bu joyda kattagina xoll qismi bor. O'ng tarafga qarab yurganimizda to'g'rida zal joylashgan. Buni oldida bu imorat uchun alohida oshxona, o'rtada ko'rib turganinglardek xoll, uni oldida yotoqxona va yana koridor bo'ylab o'tganimizda ikkita yotoqxona joylashgan. Zalni ichiga kirib keldik. Mana shunaqa ko'rinishdagi katta zal. Zalni размер i uzunasiga 12 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Потолок larning balandligi 4 metr 20 santimetr. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan, shu holatda sotilyapti. Agar mabodo o'zinglarni mebelinglar bo'ladigan bo'lsa, xonadon egalari bilan gaplashib kelishib olsanglar bo'ladi. Demak, bu joyda oshxona joylashgan. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda to'g'rida 5 ga 5 размер da yotoqxona bor. Kichikroq koridor qismi, umumiy sanuzel ko'rinishi. 5 ga 5 размер da yana bitta yotoqxona joylashgan. Va bu xonani ro'parasida bolalar uchun ajratilgan xona bor. Размер i uzunasiga 5 metr va eniga 3,5 metrni tashkil qiladi. Demak, imoratni bu qismida zal bo'ldi, uni oldida oshxona, ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda to'g'rida bitta yotoqxona va koridor bo'ylab chap tarafga yurganimizda kattalar uchun yotoqxona va uni oldida bolalar uchun ajratilgan xona. Endi hovlini etagida joylashgan 2 qavatli binoni ichiga kiramiz. Demak, hovliga kirganimizda o'ng tarafimizda yana bitta навес bo'lyapti. Bemalol tapchanlarni o'rnatib qo'yib dam olib o'tirsa bo'ladigan joy va bu eshikni ortida Закрытый garaj joylashgan. Garajga ikkita katta moshina bemalol sig'adi. Darvozaxonada ham ikkita moshina sig'adigan joy bor edi va yana закрытый garajni ichida ikkita moshina, umumiy to'rtta moshina bemalol sig'dirsa bo'ladi. Bu навес ni tepasida butunlay terrasa qismi bor. Hozirgi ko'rsatgan xonalarimiz mana shu ko'cha tarafga qaragan imoratni ichida joylashgan edi. Bu joyda yozgi oshxona joylashgan, кухонный garniturlari yasatilgan va texnikalar bilan jihozlangan. Bu joydan podval qismiga tushsa bo'ladi. Kichikroq podval qismi bor, холодный комната sifatida foydalanish uchun. O'ng tarafdan ikkinchi qavatga ko'tarilish uchun zina va chap tarafimizda yana bitta zina bor. Shu zinalar orqali ikkinchi qavatga ko'tarilsa bo'ladi. Imoratgacha bo'lgan masofada yana bitta навес qilingan. Alohida hovli qismi uchun hojatxonasi bor. Uni oldida санузел, yuvinish xonasi va котельный uchun mo'ljallangan xona joylashgan. Oshxonaga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Bittasi shu eshik va bittasi zaldan. Oshxonaga kirib kelyapmiz. Yong'oqdan foydalanib yasatilgan кухонный garnitur. Bilasizlar, yong'oq qimmat narsa, sifatli qilib yasab qo'yilgan. Bu joyda texnikalari ham bor. O'rtada stol, stul o'rnatilgan. Demak, кухня столовая. Bu joyda televizor va domofon bor. Texnikalarni ham aytib o'tayotganimning sababi, bu uy mebel va texnikalari bilan sotilyapti. Agar o'zinglarni mebel texnikanglar bo'ladigan bo'lsa, yana bir marta mana qaytarib o'tyapman, bemalol uy egalari bilan gaplashib, kelishib olsanglar bo'ladi. Bu joy zal bo'lyapti. Mana shunaqa ko'rinishdagi katta zal. Bu joyda мягкая zonasi bor, alohida televizor o'rnatilgan, dam olib o'tirsa bo'ladigan sharoit yaratilgan. Endi yotoqxonaga kiramiz. Yotoqxonani размер i uzunasiga 6 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Bu yotoqxonani ichida alohida garderob uchun ajratilgan joyi bor va uni oldida санузел joylashgan. Demak, 6 ga 4 размер dagi kattagina yotoqxona. Bu joyda теплый половый kollektorlar. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Haqiqiy o'zbekona hovli, shinamgina katta joy, зеленый zona uchun ajratilgan. Bu joyda tepa qismlariga ahamiyat beradigan bo'lsanglar, mikroklimatlar ham o'rnatilgan. Yozgi paytda shu mikroklimatlarni yoqadigan bo'lsa, o'zgacha bir atmosfera berib turadi. Endi ikkinchi qavatda joylashgan xonalarni ko'rib chiqamiz. Ikkinchi qavatga ko'tarildik. Ko'rib turganinglardek kattagina terrasa qismi bor. Va ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda chap tarafda 3 ta yonma-yon xona tushgan va bitta katta xoll qismi bor. Xollni ko'rinishi: to'g'rida yotoqxona joylashgan va o'ng tarafda zal. Zalning размер i uzunasiga 9 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Потолок larni balandligi 4 metr 20 santimetr. Bu joydan yana bitta katta xonaga kirdik. Hozirgi ko'rsatgan zal bilan размер i taxminan bir xil. Bolalar uchun ajratilgan xona. Bu o'rtada tushgan mana ригель kolonnadan ikkiga bo'lib olsanglar, bu joyda yana ikkita xona hosil bo'ladi. Bu joyda санузел joylashgan. Yotoqxonani ichiga kirib kelyapmiz. Yotoqxonani размер i uzunasiga 8 metr va eniga 5 metr. Shu yotoqxonaga tegishli bo'lgan yuvinish xonasi. Hozir qo'l qismidan ko'rsatgan eshigimizni mana shu joyda hojatxonaga ishlaydi. Ikkita eshigi bor. Demak, bittasini yopib qo'yiladigan bo'lsa, bittasi yotoqxonani ichidan yuvinish xonasiga kirsa bo'ladigan eshigi bor. Xollda joylashgan hojatxona yotoqxonaga hamda xoll qismi uchun гостевой sifatida ishlaydi. Demak, 3 ta xona bo'ldi bu joyda. Endi terrasa qismiga chiqamiz. Mana shunaqa ko'rinishdagi terrasa qismi bor. Demak, bugungi obzorimiz reklama asosida bo'ldi. Uy joy egalarining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Uy joyga qiziqadiganlar to'g'ridan-to'g'ri uy egasiga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Uchtepa rayon Izzada joylashgan yaxshi mahallada 8 sotix yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy binoni umumiy kvadraturasi 700 kvadrat, xonalarning soni 11 ta bo'ldi. Bu joyga qiziqadiganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilaverasizlar.